Assalomu alaykum, assalomu alaykum aziz teletomoshabinlar. Salom show loyihasida kayfiyat aylani yanada yuqori darajada oborishi mana 3ta ataman. 3ta krasavchik bugun otamiz. Demak, kayfiyatingizni yaxshi bilaman, yana ham yuqori darajaga ko'tarishga biz va'da beramiz. Navbatni Raymjonga beramiz. Rahmat. Assalomu alaykum, maysalar, assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Omonmisizlar, charchayapsizlarmi? Kunlarni yaxshi o'tkazib oldinglarmi? Hammangizga xayrli oqshom tilab qolamiz. Oila davrasida, eson-omonlikda, bag'ri butunlikda ko'rishib turganimizdan yana bir bor bag'oyatda xursandmiz. Har doim shunaqa yuqori kayfiyat sizni bizni aslo tark etmasin deymiz. Assalomu alaykum, hurmatli teletomoshabinlar, RTV telekanalining tomoshabinlar. Qolaversa Salom show dasturimizni jonli efirimizda ashaddiy muxlislari barchangizga yaxshi kayfiyat tilagan holatda Raymjon akam, Sanjar bek aytib o'tganlardek, bugun kayfiyatingizni yanada maksimal darajaga ko'tarish uchun biz ijodkorlar harakatni boshladik. Qolaversa biz bilan birgalikda mezbon ijodkorlarimiz har doimgidek yashil formalarda shay bo'lib turishibdi go'zal qo'shiqlarni aytish uchun. Qolaversa mehmon ijodkorlarimiz tashrif buyurishlarini, navbatlarni aniqroq qilib aytadigan bo'lsak, kutib turishibdi va biz dasturimizda an'anamizga sodiq qolgan holatda chiroyli tarzda boshladik. Ketdi. Rahmat. Deganda jingil kerak edi. Qani? Yo, nesizlar, chalmaysizlar, ular qo'yib yubormaydi. Ne bunaqasi? To'xtaylik, kelishib olaylik hozir. Biz boshladik deganda, mayli sizlar dam olib turasizlar. Yo, bular yengidi. Ha, yengimi? Yo, yaxshi kasm kiyganlar yo o'shangi. Mikrofonni oling, mayli. Biz boshlab bo'ldik. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, hurmatli Salom show ko'rsatuv muxlislari, assalomu alaykum. Sizga boshi salom bermagan uchun orqa ishlamaydi. Yaxshi odatda. Assalomu alaykum ko'rsatuv ijodkorlari, qadrdorlar. Xudo xolasa bugun aytishganlari zo'r bo'ladi, xudo xolasa. Zo'r bo'ladi. Yashil kostyumlarda. O'zim aytib qo'ying, hozir baribir Raymjon akam tashlaydilar-da. Kostyumingizga qarab she'r aytgim kelyapti. Kelinglar, endi biroz an'anamizdan chetga surgan holat, ya'ni mehmon ijodkorlarimizni hozir taklif qilamiz-da, keyin mavzuni tanishtirib o'tamiz, hamkorlarimizni tanishtirib o'tamiz. Bo'ladi. Bo'ladimi? Bo'ladi. Xo'p, kim taklif qiladi? Raym aka? Ha, Raym aka. O'zingiz? Men endi to'g'risini aytaman, endi baribir bilasizlarmi nima? Men keyin aytaman, bo'pti. Ha, bo'pti, keyin aytaman. Esingizda qolsin, esingizda. Bo'ldi, bo'ldi. O'sha gap esingizda bo'ladi. Juda ham to'g'ri keladi. Hozir mamnuniyat bilan so'z kodi. Ustozim desam ham bo'ladi. So'zi kodi to'g'risini aytaman bo'ladi. Ha. Ustozim. Nafaqat sizni, bizni ham. Ha, men o'zimdan kelib chiqib aytaman. Ustozim, endi uy insoni oldi, baribir 1-2-ga qo'shib gapirishimiz juda ham qiyin. Haqiqiy o'zini kasbining ustasi bo'lgan insonimiz, ustoz san'atkor Ahror aka qo'shmasini taklif etaman. Yer yuzida qolmasin ozib etmaganga o'sha ismim Mirurjon Abushaqmoq, niyatim qalbingizda muhabbat o'tini yoqmoq, niyatida keldim. Mana kutib oling siz yana. Assalomu alaykum, assalomu alaykum, assalomu alaykum. Salom show muxlislari, biz boshladik. Ana. Ana endi kayfiyat zarada zo'r bo'ladi. Albatta, albatta. Yaxshimisizlar? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xursandman. Salom showga kelganimdan xursandman. Biz ham xursandmiz. Raymjon haqiqatan to'g'ri aytdi. Biz haqiqiy ustoz shogirdlarimiz, ikkalamiz dinozavrlar davridan beri tanishmiz. Ko'p loyihalarni amalga oshirganmiz, oshirmoqchi bo'lganmiz, harakatda bo'lganmiz. Xullas, sizlarni ham ko'rib turganimdan bog'oyatda xursandman. Xudo xolasa bugun zo'r ko'rsatuv bo'ladi, chunki yigitlar juda ham quvnoq yigitlar. Har safar sizlarni televizorda ko'rsam, kayfiyatim ko'tariladi. Yeh, yoshligim esimga tushadi. Men ham u paytlarda yosh edim deydi-yu, sizlarni ko'rsam zavqlanaman. Rahmat, xush kelibsiz. Ahror aka, marhamat. Kiyimingizga mos divanlaringizga o'tirib olishingiz mumkin. Va biz davom etamiz. Navbatdagi ijodkorimizni taklif qilsak, bir kayfiyatimizni ko'taradigan ijodkor, u ijodkorimiz ham yosh bo'lishiga qaramasdan hozirgi kunda muxlislar juda ham ko'p. Qaysidir ma'noda raqobatchilari ham ko'p. Ya'ni o'zlarini yo'nalishlari bo'yicha Raymjon aka, Ahror aka, Sanjarbek o'zlarini yo'nalishlari bo'yicha, fayzli o'zlarini ovozlari bo'yicha raqobatchilar juda ham ko'payib ketyapti. Qisqa fursatlarda muxlislar xullas talashyapti. Man bormi u odam? Kelgan bo'lsa. Bor. Kelgan, haqiqatdan kelgan. Cho'zib turibsiz, kelishini kutayotgandek. Keyin bitta gap aytaymi, boshlab. Yo, cho'zib. Yo, ijodkorimiz kelgan. Xullas, bir so'zni aytganda, ajoyib ijodkor, iste'dodli ijodkorimiz Ulug'bek Shomurodov. Salom.
rahmat. Va mana shunaqa musiqalar bo'lsa bizni kayfiyatimiz ko'tariladi. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Mana bu mikrofon sizga. Xush kelibsiz. So'rashib olamiz, salomlashib olamiz. Assalomu alaykum, hammaga xayrli kech. Mana shu kursda salom shou kursida ko'rishtirganimni juda ham xursandman. Taklif uchun kattagina rahmat. Biz ham xursandmiz. Ahror aka, agar ruxsat bersangiz, siz ham jonli efirlarda mana ishtirok etasiz, muxlislarning kayfiyatini ko'tarasiz. Va birinchi navbatda kayfiyat ulashadigan narsa bu qo'shiq, albatta. Mana shu bizga juda ham yoqadigan, ma'lum mashhur bo'lgan, qolaversa qaysidir ma'noda sizni mashhurlikka yetaklagan o'sha taronani bir eshitsak. Marhamat. Qaysi tarona edi? Siz o'sha. Ana. Tayyor bo'lsak. To'xtang, men jonli efir mikrofonlari, marhamat. Biz 11 ni sizga topshiramiz. 12 qilib olamiz. Tayyor bo'lsak, qani, marhamat. Biz o'tirib olamiz. Sanjar bek. Yulduzimde izleyenim, armonlarda bozlayanım, keçe kunduz sözleyenim, siz uşanım, siz uşanım. Yulduzumde izleyenim, armonlarda bozlayanım, keçe kunduz sözleyenim, siz uşanım, siz uşanım. Alislerden topmaganım, ammo aslo tolmaganim, o'ylab-o'ylab qolmaganim, siz o'sham, siz o'sham. Peshonamga taqdir bitgan, yuragimni abgor etgan, ota begim deya kutgan, siz o'sham, siz o'sham. Peshonamga taqdir bitgan, yuragimni yor etgan, ota begim deya kutgan, siz o'sham, siz o'sham. Yulduzlardan yonib turgan, meni o'ylab xayol surgan, siz o'sham, siz o'sham. Tushlarimga kirib yurgan, yulduzlardan yonib turgan, meni o'ylab xayol surgan, siz o'sham, siz o'sham. Qolmang deyman zalolimga, jamolingiz xayolimda, dilim dardim savolimda, siz o'sham, siz o'sham. Peshonamga taqdir bitgan, yuragimni abgor etgan, ota begim deya kutgan, siz o'sham, siz o'sham. Peshonamga taqdir bitgan, yuragimni yor etgan, ota begim deya kutgan, siz o'sham, siz o'sham. Rahmat. Shoshmay turing, shoshmay turing. Hozir Ramjon aka, Sanjar bey, Ahror aka hozir yuragimga aytishyapti-da, muxlislar, tomoshabinlar fonogramma ijro qildi deb. Men aytmoqchimanki, fonogramma bo'lmadi. Hozir qisqacha ijro qilib beradilar, ya'ni musiqasiz.
ko'rsatib beramiz-da endi bular ishonch hosil qilish uchun. Bizning muxlislarimiz hamisha jonli bo'lgani uchun o'rganib qolishganda. Suniy intellekt bo'lish. Qani qisqacha mana shu peshonamga taqdir bitgan. Peshonamga taqdir bitgan, yuragimni abgar etgan, ota begim deya kutgan, siz o'shamu, siz o'shamu. Ana. Ana. Siz sebek etinde 11-chi mikrofon, jivoy mikrofon. Ya bo'lish mumkin emas. Ulug'bekjon, xursandmiz. Marhamat, ana endi o'tirib olamiz. Kayfiyat ko'tarib oldik. Qancha oydan quyi endi. Salomlashib ham oldik. Ana endi mavzu tanlaganmiz. Ahror aka, Ulug'bekjon, biz doim odatga ko'ra mehmon ijodkorlar taklif qilganda ularni ijodini kuzatib mavzu tanlaymiz-da. Mana Ulug'bekjon qaysir ma'noda ustozlari bor, haqiqiy ustozlari. Sizni ham ustozlaringiz bor, bo'lgan. Va shu jumladan mavzumiz shundan iboratki, o'xshashni orzu qilgan ijodkoringiz kim? Xo'p, endi hozir aytsam zal g'alati tuyuladi. Juda ko'pchilik o'sha qaysidir bir teleboshlovchini, qaysidir bir diktorni aytsa kerak, yo tilga olsa kerak deb o'ylashyapti, lekin aslida meni o'sha madaniyat instituti, endi hozir san'at madaniyat bitta bo'lib ketdi, payt alohida edi. Madaniyat institutiga tashrif buyurishimdan, ya'ni o'qishga kirishimdan maqsad kinoaktyor bo'lish edi. Kinoaktyor bo'lganda ham sportchi kinoaktyor bo'lish edi. O'sha bizni o'sha o'smirlik davrimizda eng mashhur bo'lgan o'sha aktyorlar Bruce Lee, Jean-Claude Van Damme, Arnold Schwarzenegger. Mana shu insonlarga havas qilganmiz, ularni haqiqiy aktyor deb o'ylaganmiz. O'zim ham o'sha paytda sport bilan shug'ullanardim, ushbu karate bilan shug'ullanardim. Seziladi, seziladi. Lekin yo endi siz oxirgi holatlarimni ko'rib, mani kung fu pandaga o'xshatganingizni sezdiribman. Lekin siz mani yoshligimda ko'rmagansiz. Men yoshligimda mana shu Ulug'bekjonga o'xshagan ozg'in kelishgan yigit edim. Shpagatlarim bor edi. Katta kichik musobaqalarga borardim. To'g'ri, endi cho'rni poyis olmaganman, lekin sport bilan yaxshigina shug'ullanardim-da. Eng qiziq joyi, men shunaqa bir yaxshi oilada katta bo'lganman. Otam rahmatli shunaqa nima deydi? Demokrat odam edi-da, shu bolalari bilan ham xuddi o'rtoqlari bilan gaplashganda gaplashardi-da. Shu maktabni bitirish arafasida menga savol berganlar. O'g'lim, qayerga borasan, nima ish qilasan, qaysi kasb tanlaysan? Xohlagan kasbingni tanla, men qarshilik qilmayman, qo'llab-quvvatlayman, lekin faqat bitta narsani tushun. O'zingni kuching bilan kirasan. Men hech qachon senga orqangdan borib, kimni tanish topib yo pul berib kirib, u paytda endi shunaqa edi. Shunaqa. Men aytdim, yo'q, men albatta o'zim kuchim bilan. Xo'p, qayerga borasan? Men aytdim, 3 kun vaqt bering, men 3 kun o'ylab olay, men sizga aytaman. Bo'l. U paytda internet yo'q, u paytda gazetalarda har xil e'lonlar bo'lardi, mayda-chuyda. Bundoq qarasam, telexranitchilar maktabi deb yozib qo'yibdi-da, tansoqchilar maktabi bor ekan Toshkentda. Endi qarang-da, men shaqa boraman debman-da. Endi otam rahmatli ham ko'ngli keng inson bo'lgan ekan-da. Agar hozir menga o'g'lim shunaqa desa, kalasiga bitta uraman-da. Qanaqa telexranitchil deyman, ahvolingni qara deyman. Chunki haligi hozir men qiziq joyini aytib beraman. U endi juda ham bir kichkina joy ekan-da, uni topish juda ham qiyin ekan. Katta universitet emas, institut emas. Otam rahmatli Toshkentga olib keldirib, kun bo'yi qidirdik. Hozirda lokatsiyalar yo'q, sotuv telefonlar yo'q. Yo'lovchilardan so'raymiz, bir bu tomonga jo'natib yuboradi, bir bu tomonga jo'natib yuboradi. Xullas, bir amallab alik joy topib yubordik. Borsam 2 metrlik, 2 metrlik odamlarda haligi joyda. Endi hammasi u nima deydi, o'sha tansoqchilik maktabiga kirish uchun odam armiyaga borib kelgan bo'lish kerak ekan, qo'ylari baland, razryadi bo'lish kerak ekan, otishni bilish kerak ekan. Endi men shuni qishloqdan kelgan bo'laman. Ozgina bilsam, ozgina karate bilaman, xolos, boshqasini bilmayman. Bo'yim bir qarich, sochlarim paxmoq. Endi lekin juda madaniyatli odamlar ekan-da, senga nima bor o'tdi deyishmadi demakki. Ahvolim bundoq ko'rishdi, bir ikkita savollar berib ko'rishdi-da. Keyin chiroyli tushuntirishdi. Bu yil qabul qilish tugadi. Bu yil sizni qabul qila olmaymiz. Men uchini bo'ldim, kelgan paytimda uchini bo'ldim. Qarasa 2 metrli odamlar yuribdi, vaqtda pistoletni osib olishgan edi. O'sha harbiy tayyorgarlikdan o'tgan odamlar hammasi. Xullas, o'xshamadimi? O'xshamadi. Chiqdik. Nima qilamiz dedi. Men aytdim, men 1 yil kuta olmayman dedim. Endi dedim, o'sha san'at institutiga boramiz. San'at institutiga bordim. San'at institutiga borsam, bo'yi kichkina ekan, yelkasi unaqa katta emas ekan. Biz buni qo'g'irchoq teatriga olamiz, agar xohlasa. Men aytdim, yo'q, men qo'g'irchoq teatriga Toshkent kelib, endi shuncha yil o'qib, pardani orqasida bundan o'yinchi qo'g'irchoq o'ynatib o'zim ko'rinmay ketaman. Yo'q, bo'lmaydi dedim. Odam rahmatli, juda sabrli odam ekan. Qayerga boramiz dedim. Madaniyat institutiga boramiz. Borsam, u dedi, madaniyat institutiga. Darvozadan kirmay turing, darvozadan kirmay turing, kirmay turaylik hozir. O'zingiz e'lon qiling, har doimgi sizni ham odamingizda ham yaxshi ko'radiganingiz bor-ku. Albatta, albatta. Muxlislar sog'inib kutadigan sahifa. Reklama o'rta. Marhamat, marhamat. Q
Ha, ayiz tili tomoshabinlar, biz qaytdik. Xuddi o'sha original so'zlarim. Xullas, davom etay o'sha joyda. Darvozadan kiring endi. Agar kimdir endigina, demak, rezonansda meni ko'rayotgan bo'lsa, o'rtoqlar, men o'zimni o'qishga kirish holatim gapirib berayotgan edim. Endi madaniyat institutiga kirib kelayotgan joyimda. Xo'sh, men kirib keldim. Hech qanaqa ortiqcha savol javob bo'lmadi. Bo'ldi, qabul qilamiz, yaxshi deyishdi. Birikta savollar berishdi, birikta ijrolar qilib berdim. Endi o'sha maktabda ham juda aktiv edim-da, endi o'sha har xil tadbirlarda, chiqishlarda. Xullas, o'sha professional o'qishni boshlagandan keyin tushundimki, sport aktyorlari ular boshqa aktyorlar, haqiqiy aktyorlar umuman boshqa aktyorlar ekanligini farqiga bordim. Endi ochiqini aytaman, men boshlovchi bo'laman, teleboshlovchi bo'laman, radio boshlovchi bo'laman deb hech qachon o'ylamaganman. Bunga sabab endi o'sha hamma talabalik paytida ozgina qiynaladi, o'sha puldan qiynalish bo'lgan, o'rtoqlarim mardikorlikka chiqishardi. Men o'zimga o'r bilardim, nima mardikorlik chiqishiga. Qanaqasiga endi men san'atkor bo'lsam-da, borib kimniki uyida g'ish ursam, qum tashsam, voy, men san'atim qayerda qoldi unda? Deb turib, o'zimni to'y hashamlarga urganman. O'shanda o'sha to'yda o'zim sezmaganman, endi tirikchilik deb boshlaganman, bu vaqtinchalik narsa. Men baribir aktyor bo'laman, ertaga kinoda o'ynayman, teatrda. Bu vaqtinchalik narsa. Talabalik paytida o'zini hali ta'minlash deb hisoblaganman, lekin taqdir boshqacha ekanda, shu yo'nalish rivojlanib ketdi. O'sha to'yda ko'rib meni radioga taklif qilishdi, televideniyaga taklif qilishdi, shu tomon rivojlanib ketdi. Keyin o'sha boshda albatta bironta odamga taqlid qilasiz, boya o'xshashga harakat kimga o'xshash karakter qilgansiz degan savolingizga, u paytda Valdis Pelis juda ham mashhur edi. Ugadai melodiya, ya'ni musiqani toping. Ana shu insonga taqlid qilardim. Birga bir qo'l harakatlari, gapirishlari, holatlari, kiyimlarini ham shunaqa tiktirgandim. O'sha paytda juda ham qimmatga o'zim talaba bo'lsam ham, juda qimmat pulga o'sha kiyimlarni tiktirganman o'sha odamdagi. Va taqdir nasibasi bilan qarangki, kunlardan bir kuni Valdis Pelis bilan ko'rishdim. Ko'rishdim, O'zbekistonga tashrif buyurgan paytda, aynan bizni o'sha Zo'r TV kanaliga keldilar. O'sha paytda endi hamma meni turtyapti, tur tur ustozing keldi, tur ko'rsatib qo'y, bizda ham borligini ko'rsatib qo'y, tur dedi. Keyin men turdimda, endi rus tilida emas, o'zbek tilida o'sha o'zim tez gapirish uslubimni qilib bergan edim. Valdis Pelis qarsak chalib, zudlik bilan bu insonni ko'rsatuvni yopinglar, bu menga konkurent ekan dedi. Men endi yarim hazil aytdi, lekin menga juda ham yoqimli bo'ldi narsa, chunki o'sha havas qilib yurgan insoningiz, orzu qilib yurgan insoningizdan shunaqa gap eshitish va u insonni bir o'zini bir prinsipi bor ekan, hech kim bilan video qilmas ekan, rasm qilmas ekan, shunaqa anaqasi bor ekan. Lekin san bilan dedi, video qilamiz, san bilan rasm tushamiz, ikkalamiz ancha gaplashib turdik. O'zining maslahatlarini berdi, yo'nalishlarini berdi. Va afsuski, men sevgan san'atkor Valdis Pelis hozirgi paytda rejissuraga o'tib ketib qopti. Boshlovchilik 10-chi planga o'tib ketib qopti. Unga faqat bayram kunlari qilar ekan, boshqa paytda u juda ham bir jiddiy hujjatli filmlar olishga o'tib ketib qopti. Sizda bu fikr paydo bo'lmadimi hech qilib? Yo'q, menda oldin paydo bo'lgan, men bir kirib chiqqanman. Yo'q. Yoqmaganmi? Yo'q, juda ham omadsiz bo'lgan. Men kino olib ko'rganman o'zim. Chunki baribir endi shu kinoda orzuim bor edi. Qop ketadi demak bitta. Ha, bir kino olib ko'ray, endi armon bo'lib qolmasin deganimda, lekin dabdala bo'lgan kino. Endi bilmadim, kimlardir maqtagan. Yaxshi, siz-ku tan olib chiqib ketibsiz. Ko'pchilik tan olsa ham, lekin davom ettiraveradi. Yo'q, endi bunday odam ba'zidachalik yoshligingizda qaysar bo'lar ekansiz, qilaman, baribir qilaman degan narsa bo'lar ekanda, lekin qaysidir ma'lum bir yoshga yetganingizdan keyin o'ylab ko'rar ekansiz, shu Alloh taolo menga shu yo'nalish bo'yicha rizq beryaptimi, shu yaxshi ketyaptimi, keyin shuni qil, bo'ldi, boshqa narsani yig'ishtirdim. O'zimga shu yo'lni tanladim va bundan afsuslanmasman. Mana juda ko'pchilik so'raydi, Ahror aka, mana televideniyada chiqsangiz, boshlovchi bo'ldingiz, televideniya sizga nima berdi deydi ko'pchilik. Sizlarga ham savol bersa kerak. Televideniya birinchi o'rinda menga muxlislarni mehrini berdi-da. E'tiborini berdi. Men qayerga borsangiz, xuddi o'zini odamiday, o'zini aka-ukasini kutib olgandek, "O, Ahror aka, qalaysiz?" degan paytda hamma charchoqlar chiqib ketadi. Hamma armonlaringiz uchib ketadi osmonga. Haligi nima deydi? Ba'zida kasbingizdan bekor shu kasb tanlaganman deb siqilgan anaqalaringiz hammasi unutilib ketadi. Rozi bo'lasiz o'sha paytda shu kasb tanlagansiz. Ana shu kasb chiqsa yo, o'rganib qolganmiz. Mana shu kasb to'g'risida suhbat ketganda, so'z borganda, mana shu kasbidan yaxshigina natijalarga erishayotgan ijodkorimiz bor, to'g'rimi? Mavzuni aytib o'taylik bularga. Endi o'sha Ulug'bekjonga men ozgina kirish qilib beray. Kim o'ylabdi? Shuhrat Qayumovni ashulasi shuncha yildan keyin yana qayta tiriladi. Yana muxlislar orasiga kirib boradi va shunaqa yana bir san'atkorni ko'karib gullashiga sababchi bo'ladi deb kim o'ylabdi? Qarang, vaqtida masalan o'sha Shuhrat akani qadriga ham yetmagan paytlarimiz bo'ldi-da, bir xillar gapirardi. Bu diktor bo'lsa nima qiladi, ashula aytib, lekin juda ham ta'sirli, yurakdan kuylaydigan inson edi.
inson sifatida ham juda ham bir odobli, shunaqa bir ma'rifatli, madaniyatli inson edi. O'sha men o'sha O'zbekiston milliy televiziya kompaniyasida ishlab yurardim. Mana shu kirib kelishlaridan boshlab yurishlari, turishlari hammasi madaniyat edi. Biz o'rganardik u odamdan. Qanaqa o'tirish kerak, qanaqa gapirish kerak, qanaqa muomala qilish kerak. Hamda atrofidagi odamlarga juda ham e'tiborli inson edilar. Hech kim e'tibordan chetda qoldirmas. U ashta chetda turgan odam bilan ham salomlashib, so'rashib, hol-ahvolini so'rab, shunaqa bir ajoyib inson edi. E'tiborli inson bo'lgan ekan. Sizga rahmat aytmoqchiman. Mana shunday insonni xotirasini qayta tikladingiz. Qancha-qancha odamlar eslab, ularning haqqiga duo qildi. Mana siz haqqingizga duo qilishyapti. Ochiq aytaman, mana siz muxlisizman. Ijro haqiqatan ham go'zal, haqiqatan ham chiroyli. Ilohim yomon ko'zdan saqlasin. So'z sizga. Mikrofonni oling, mana. Shuncha gapdan keyin gapirmasa bo'ladi. Xo'sh, havas qilgan, orzu qilgan ijodkoringiz kim? Ha, deb qo'yindi. Yoshligidan o'zi qiziqib, havas qilib, ijodlarini tinglab, unga muhabbat qo'ygan insonim shu Ozodagam Nazarbekov bo'lganlar. Bunga sabab dadam sabab inson. Dadam ham san'atkorlar bo'lgan. Hozir o'sha qo'shiqlari bilan masalan tanishib, yoshligidan eshitaman to'g'risi. Endi o'zingiz ovozingizda gapiringchi, Ozodagam ovozlarini eshitdik mana. Yo'q. Shu o'zim ovoz. Yo, mayli, Ozodagam ovoz, u ham o'zingiz ovozingizda ham balandroq gapiring. Biz ham eshitdik. Ana bir ikkita qolib ketgan so'zlardan chuvonmiz. Mavzu nima haqida ketayotgan? Orzu qilganman, kamga deysiz, hayron bo'lib kimaga lekin odam. Ulug'bekjon aytdilarki, mendan ko'proq qo'shiq so'raylar-da, suhbatga sal yo'roqman dedilar o'zlari. Hozir shunga gap aytdilar. Ha, ha, yo'q, men orada bor edim, men tushunib oldim. Va shu jumladan, xo'p desanglar, mavzuni mana aytib o'tdilar, mavzuga doir savollarimizni tushuntirib o'tdilar va albatta, Ahmad choy savdo belgisi qolaversa, Arlida mebellar hamkorlarimiz tanishtirib o'tamiz. Ana endi, hurmatli teletomoshabinlar diqqat qilasiz, bizni doimiy hamkorlarimiz, bosh hamkorlarimiz Ahmad choy savdo belgisi mana hurmatli boshlovchilarimiz Rahimjon aka, qolaversa Ahror aka, qolaversa Sanjarbek, Ulug'bekjon qo'llarda ko'tarib maza qilib iste'mol qilyaptilar, ichyaptilar. Ahmad choy savdo belgisi bu haqiqiy ingliz choyi. Qolaversa hozir kunda juda ham turli xil ta'mga ega choylar chiqqan. Barchangizga tavsiya etamiz, oilaviy iste'mol qilasiz. Qolaversa mana shu mehmonlarimizni kayfiyatini ko'tarayotgan ranglari bilan, qolaversa mustahkamligi bilan ajralib turadigan mebellar ichida ajralib turadigan Arlida mebellar saloniga ham o'z minnatdorchiligimizni bildirib qolamiz. Bizning doimiy hamkorlarimizdan biri. Ana endi xo'p desanglar, agar yam yashil kostyumdagi akamiz hozir zerikib qoldilar shekilli. Acharcha jonarcha. Yaproqlaring ninacha. Atrofingda aylanib qo'shiq aytaylik barcha. Qanday qo'shiq? Musiqa chaladi barcha. Maza qilyatuvdik. Iloji bo'lsa Ulug'bekjon o'zlaridan yana eshitaylik. Yana eshitamiz. Xo'p. Biz endi betta mezbon u. Xo'p, agar xo'p deysiz. O'zlari yana eshitaylik. Ustoz oldi gapiramiz-ku, to'g'ri ustozchalik bo'la olmaymiz. Siz ham aytib qo'yavering. Ya xo'p, deng xo'p, bir safar Ulug'bekjon azizam bir maza. Tufni asrayaptilar, qimmat ekan. Iloji bo'lsa, iloji bo'lsa agar hozir bir narsani jonli ijro qilishdi. Juda yaxshi bo'lardi agar shu. Men ham ikki qator qo'shilmaysam juda baxtli hisoblardim agar shu Ulug'bekjonga qo'shilib. Mayli, ha, jonli so'rashyapti. Hurmatli teletomoshabinlar diqqat qilasiz. Ulug'bekjondan bir jonli. Bu yog'i duel bo'ladi shekilli, duel. Ha, duel bo'ladi, duel. Yo, sekin kamtargina kamtargina vizif tashadilar hozir. Marhamat. Tayyormizmi? Qani, boshlaymiz. Jonli ijroda. Marhamat. Jida gulim. Jilvalar mayda gulim. Onam bag'rin sog'indim. Onam day bir suyda gulim. Jida gulim, jida gulim. Jilvalar mayda gulim. Onam bag'rin sog'indim men. Onam day bir suyda gulim. Jida gulim, jida gulim. Jilvalari mayda gulim. Onam bag'rin sog'indim men. Onamday bir suyda gulim. Yo'limga ko'z tikar edi. Poyimga gul to'shar edi.
yo'limga ko'z tikardi, toyimga gul tushar edi, onam rayhon ekar edi, ko'nglim o'sha o'yda gulim, onam rayhon ekar edi, ko'nglim o'sha o'yda gulim, jida gulim, jida gulim, jilvalarim mayda gulim, onam bag'rin sog'indim man, onamday bir suyda gulim, onamday bir suyda gulim, jida gulim. Yashaylar. Umringiz uzoq bo'lsin. Yashaylar. Sizni san'atingizga ham qolaversa. Ha. Ustozimiz, ustoz deb havas qilamiz. Ozodbek aka Nazarbekovning san'atiga ham har doim havas qilib kelganmiz. San'atingizga ko'z tegdi. Sitor guruhi bo'ldi. Ha. Sitor emas, sitor guruhi bo'ldi. Ana endi Fayzli jamoasidan ham bir chiroyli qo'shiq eshitamiz. Jonli ijrodan keyin fanagramma kim? Yo, yo, fanagram bunaqa demay. Qanday qo'shiq? Fanagramma bo'lmaydi bizda, jonli bo'ladi. Qanday qo'shiq? Yarashaveradi, do'stlar. Yoshlik degan qo'shiq bor o'sha yerda. Ha, bolalikka bir qaytib borib kelar ekamiz. Axror aka boya bolalik to'g'risida gapirdingiz-ku. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Sizdan ilhomlanib. Sizdan ilhomlanib. Bo'ldi. Tayyormiz-a? Marhamat. Qani ketdik. Bolalikka borib kelamiz. Qo'y zo'r bo'ldi lekin. Yesizchi, ashula aytasiz lekin charchamaysan men unaqa. Sizlardan o'rgandim-da. Bitta nafas, yo'q, bitta nafasda aytsalar kerak. Yo'q, men qo'yishalar charchamaydi. Baraka toping. Ana endi davom etamiz-a? Ha. Xo'sh, hozir bir savolim bor Ulug'bekjonga. O'zi odatda yosh ijodkorlar bir-biriga qaysir ma'noda, to'g'ri ma'noda
aniqroq qilib aytadigan bo'lsak, raqobat bo'ladi. Ya'ni biz tilimizda aytganda sog'lom raqobat. Siz o'zingizda, ya'ni o'zingizning tengqurlaringizdan kimni raqobatchi deb bilasiz o'zingizga yoki o'ylab ko'rmaganmiz. Chunki biz loyihani ko'rdik, kuzatdik va siz qatori u yerda juda ham mahoratli ijodkorlar bor-da. To'g'rimi? Endi ishtirokchilar ko'p edi masalan. 50 talik, 20 talik bo'lib ketgan. Shunaqa, shunaqa. Endi uni buni deb ayta olmayman, lekin hammasidan cho'chiganman, to'g'risi. Endi Issiqjon, baribir qanaqa ijro bo'ladi dedi, qanaqa repertuar, qanaqa asar, muxlislar qanaqa qabul qiladi degan hayajon, qo'rquv bor edi. Kimdir yaxshi aytib qo'yib, u bu masalan, o'ylaysiz-ku endi, kim fayzli chiqadi, kimdir tavakkalchi qurganmiz. Endi o'sha qaramasdan. Jonli ijroni bir nozik tomoni bor-da, o'sha yerda kimdir sizni bir og'iz gap bilan kayfiyatingiz buzib qo'ysa ham ovoz chiqmay qoladi-da. Ta'sir qiladimi shu sizga? Qiladi, qiladi, ta'sir qiladi. Yo'g'i? Masalan, ko'rgan yoki biror voqeami yoki endi gap. Yo'q, aksincha. Agar o'sha tomoshabinlar orasida haqiqiy muxlisingizni ko'rsangiz, ovoz ochiladi, to'g'rimi? Ha, ochiladi. Mana Ahror aka, mana ta'sir qiladi deyapmiz-ku, lekin qaysir ma'noda ijodkorga umuman bu narsalar yoki sahna ortidagi holat ta'sir qilmaslik kerak, chunki ustozlarimiz o'rgatishganda bizga sahna ortida nima bo'lishidan qat'iy nazar muxlislarning aybi yo'qda, sen sahnaga chiqib o'sha o'zingga berilgan vazifani ado etishing kerak, bajarishing kerak degan narsa bor. Sizga qanaqa ta'sir? Endi ta'sir qilganini bildirmaysiz-ku baribir. Bildirmaysizmi? Ha, yaxshi. Endi borgan xizmatga ularning baribir u odam ichida o'tadi-da. Ha. Baribir ani 100% odam o'zini o'sha san'atini ko'rsatib bera olishi uchun ham kayfiyat zo'r bo'lish kerak. Bekorga mana Istiqlol san'at saroyida konsert beradigan mashhur san'atkorlar yakkaxon konsert bergan paytda oldiga hech kim kirgizishmaydi. To konsert o'tguncha bular bir hafta tayyorlanadi. O'sha o'zini kayfiyatini, ruhiy o'sha yaxshi chiqarib, holatini to'g'rilash uchun. Baribir bilasizmi, mana bu to'g'ri aytyapsiz. Mana shu xopizlarni shunaqa asrashadi. Endi gapirish boshqa, ashula aytish boshqa-da baribir. Ashula aytayotgan paytda ovoz pardalarini kuchliroq ishlatishingiz kerak bo'ladi. Ta'sir qiladi, juda qattiq ta'sir qiladi. Endi mana yashirishga harakat qilamiz, baribir seziladi-ku baribir. Boshqa javob bor deysiz-yo. Bu nima kayfiyat? Ha, bo'lmadi deyiladi. Baribir odamga seziladi. Ayniqsa konkurslarda buni ochchasiga aytish kerak. Dushmanlik kayfiyati kuchli bo'ladi. Na, shunaqa. Agar o'sha xopizni o'zini ko'ngli toza bo'lsa ham, bular masalan raqobatdosh, uning orqasida turgan administratori bor, prodyuseri bor. To'xta deydi-da, qarasa yosh bola. Ta'sirchan bor, bitta gap gapirib, bitta gap bilan o'ldirish mumkin-da. Juda qiyin, lekin o'sha narsadan o'tib oldingiz siz. Yaxshi, gap bo'lishi mumkin emas. Ana endi Ahror aka, sizga savolim bor. Mana siz kimgadir havas qilib, mana shu ijodkorning yo'lini tanlagansiz. Mana gapirish uslubingiz ham hozir kundagi shoumenlardan farq qiladi. Sizni o'zi shogirdlaringiz bormi, xuddi sizga o'xshaydigan, mana shunaqa gapirishda, mana shunaqa tempda gapiradigan. Savol juda ham ko'p bo'ladi. Bilaman, ko'p bo'lishini. Biz eshitmaganmiz-da hali. Qarang, men o'shaning javobini aytaman-da. Men aytaman har doim. Oldimga nechtasi olib keladi? Bolasini ertagilar olib keladi, ukasini olib keladi, akasini olib keladi, o'rgating, o'ziga o'xshab. Men aytaman, qadirdonlar, meni tez gapirishim bu iste'dod emas, bu talant emas, bu zavodskoy brak. Mana shunaqa tug'ilganman. Bu menga DNK otamdan o'tgan. Otam rahmatlidi, bir orzusi bo'lgan. Ular jahon tillarida o'qiganlar, hozirgi endi u paytda Inyaz deyilgan, o'sha jahon tillarida o'qigan. O'sha paytda futbol sharhlovchisi bo'laman deb orzu qilganlardi. Marhum o'sha paytdagi mashhur futbol sharhlovchisi Axbor Imomxo'jayev oldiga qatnagan, to'garaklariga borib yurgan. O'sha futbol sharhlashga juda ham qiziqqanlardi. Endi uni men bilmaganman. U hech qachon u narsa ochilmagan, sir ochilmagan, ichida qolib ketgan u arni. Kunlardan bir kuni endi adashmasam shu 98-yinchi yillarmidi, 97-yinchi yillarmidi, mani o'sha tez gapirishimni bilib futbol shouga taklif qilishgan. Bir tarafda san'atkorlar, bir tarafda jurnalistlar Paxtakor stadionida bo'lyapti. 20 ming odam bor. Men o'sha yerda futbol saqlaganman. O'shani 20 sekundni axborotda ko'rsatishgan. 20 sekund men gapiraman. Mana to'p bilan balonchi pistonchi yeyman. Deganda o'sha uydagilar aytib berganki, o'sha paytda otam yig'lab yuborgan ekan-da. Men qila olmagan narsani o'g'lim qildi mana. Paxtakor stadionida turib futbol saqlayapti. Shunaqa xursand bo'lgan. Otalar faxridayu. Faxri. Keyin ochilgan bu narsaki, shunaqa armonlari borligi, shunaqa yetolmagan orzulari borligi keyin ma'lum bo'lgan. Men uchun, men uchun ham bir kutilmagan holat bo'lganda singlim aytganda mana shunaqa yig'lab yubordilar sizni ko'rib. Deganda keyin o'sha gaplashganimda aytib berganlar, o'sha Axbor Imomxo'jayev oldiga borganman, anaqa qilganman, lekin nasib qilmagan ekan.
oddiy qishloq maktabida o'qituvchi bo'lib o'tib ketdilar-da. Endi lekin menga mana siz orzularni amalga oshirgansiz. Orzularni amalga oshirganman. Mana hozir ijodkorni qaysidir ma'noda qaysidir holat kayfiyatini buzadi-da, mana shu efirga ham ta'sir qiladi, yo bo'lmasa qaysidir ma'noda qo'shiq ijro qilishiga ham ta'sir qiladi. Rahimjon aka, bugun kayfiyatlari yo'qmi deyman-da, o'zlarda emas-da? Yo'q. Degan aytaman, kechirasizlar. Menimcha ustoz topdilar, nima uchun jim o'tirganim. Nima uchun? Aytib ko'ring. Yo'q, mana bunaqa gapdi. Men bir narsani aniq bilaman-da, Rahimjon hali 10 guldan 1 gul ochilgan yo'q. Shunaqa, shunaqa. Bu juda ham iste'dodli aktyor. Bilamiz, bilamiz. Mimikasi, ohangi, men ochiq aytganda bu yigitni havas qilaman, lekin o'sha nuqtaga yetib kelmadi. Hali o'sha bilmadi, bu klopkasini topolmayapmiz. Yo'q, lekin Ahror aka to'g'ri aytyapsiz. Juda ham serqirra ijodkor, biz ham havas qilamiz akamizga. Lekin bugun o'zi odatda efirlarda yonib o'tirardilar-da, hech kimga gap bermasdan. Bugun siz kelganingiz uchunmi? Ustozni hurmat savlatlari bosibdi-da bizni. Bitta narsa aytaman. Mana bilsanglar, agar hech e'tibor berganmisizlar, mashinani kim o'rgatgan bo'lsa, soch otamiz o'rgatadi, ko'proq otamiz o'rgatadi. Bizi 10 yillik shopir bo'lsak ham otamiz o'tirganda hayajonlanamiz. To'g'rimi? Hozir ham xuddi shunaqa holat. Endi men boshlovchilik yo'nalishi bo'yicha, mana endi menga ham mayli shu savolni men o'zim bermasanglar ham javob beraman. Men san'atga berdik shu savolni sizga. Javob beraman. Masalan, Mirzabek Xolmedovga o'xshagan inson bo'laman. Shunaqa aktyor bo'laman, shunaqa bir qiziqchi bo'laman, so'z ustasi bo'laman deb kirib kelganman san'atga, o'sha insonga o'xshab. Lekin boshlovchilikka keladigan bo'lsa, ustozga havas qilganman. Endi ustozga o'xshabdan reklama o'zingiz chiroyli qilib e'lon qilib beringchi. Ustozga o'xshab. Hay sizlar, bizda reklama. Marhamat. Aizlar, mani sog'inib, Sanjar G'ulomov va reklama tugagandan keyin ko'raman deb turgan muxlislarimga alangali yana bir bor salomlar bo'lsin. Toshbo'lat aka, Fayzli guruhiga bugun dam beramiz-da, Ulug'bek aka sizdan bir ashula eshitsak. Bu ashuladan ham oldin so'zimni tugatib olsam-da. Amal. Tugatib olaman. Bularga qarang, rolni burib yuboradi xolaga tarafiga. Xullas, o'sha gap. Bo'ldi. Mashinani kim o'rgatsa, 20 yildan keyin ham 10 yildan keyin ham soch menga ham odam o'rgatganlar. Haligacha mashina haydayotganda bitta qo'lda ushlab olsa va ikkinchi qo'ling singanmi deydilar. Shunaqa, shunaqa. O'shandan tushunib olaman. Noyur, nima taqiysan, nima etir. Xuddi shunga o'xshab odam oldida hayajonlanganimdek, men ham boshlovchilikka aynan ustozga o'xshashni xohlaganim uchun ustozni hozir gap so'zlarini faqat darsda talaba o'tirgandek his qilyapman o'zimni. Chunki ustozdan hali o'rganadigan narsalarimiz juda ko'p. Ko'p, ko'p, ko'p. Bu narsani hattoki bir narsa, uzr Sanjar, gaping men bo'ldim, lekin uzr so'rayman. Endi ustozni oldi baribir endi gapirayotganlarda, boshqa qotganlarda, hattoki o'sha o'tmishga gapiraladimi, hozirgi kunni gapiraladimi, o'shani qanaqa yetkazib beryaptilar, qanaqa tushuntirib beryaptilar. Baribir shu narsani o'rganish ko'zi bilan qarayapman-da, shuning uchun faqat men bugun ustozni kuzatib, ko'rib, eshitib o'tiribman. Endi biza ustozlardan qancha o'rgansak, shuncha kamda baribir. To'g'ri. Shuning uchun men birozgina bugun sal jimroqman. Qadar o'zimni topaman, lekin endi tushundim. Endi qarang, men aytmoqchi bo'lgan narsam, mana bir kun sizlarni ham ustozingizga kelib qoladi shu do'stlar. Yo'q, men ham shu narsani his qilib o'tiribman. Birinchi shouingiz bor edi, men ko'rganimda u payt juda kichkina edi, maktabda o'qirdim, menimcha havas qilib. Imkon shou. Imkon shou. Eng zo'ri. Eng zo'ri birinchi chiqqan payti ishoning taqlid qilardim. O'tirib gapirishlaringizni ko'rib, men nima deydi, o'zingizdan dars olmagan bo'lsam ham o'sha g'oyibona deng. G'oyibona. G'oyibona ustozni bilardim-da, o'shaning uchun buni ko'rganimdan hayajonlanib qoldim-da. Qarang, vaqt o'tishini qarang. Bir paytlar men o'zimni shu hozir ham o'zimni shunaqa sizlardek his qilmoqchi edim, lekin ancha qarib qolmadim. Yo'q. His qilavering. Biz shunaqa imkoniyat yaratib beramiz ijodkorlarimizga va shu o'rinda Ulug'bekjonga yuzlanadigan bo'lsa, yana bir chiroyli tarona eshitamiz. Hozir bir xushxabar keldi. Menga qo'ng'iroq bo'ldi. Ya'ni opajonim, o'zimni opam, o'g'il farzand. Ishonasiz. Jiyanli bo'lmaq. Qo'rqmoqchi edim. Kim tug'di demoqchi edim. Umri bilan bergan bo'lsa. Ilohim, ilohim, aytganingiz kelsin. Opajon, tabriklayman, umri uzoq bo'lsin jiyanimni. Va shu o'rinda pochcham bilan baxtli, saodatli bo'ling. Va hozir taqdim etiladigan turli xil mavzulardagi qo'shiqlar faqatgina barcha yurtdoshlarimiz hamda sizga sovg'a tariqasida taqdim etiladi. Umri uzoq bo'lsin. Qanday qo'shiq? O'sha premyera taronani. Premyera. Mikrofonda. Endi. Endi.
Endi. Kozim Usmonov so'zi bilan endi taronamiz. Endi o'sha qo'shiqni ijro qilamiz. Endi. Endi marhamat ketdik. Tayyor bo'lsak ketdik. Marhamat. Qara qanday kechar holim hijron va baxt o'rtasinda qancha azob chekib yorim ayrilib ax o'rtasinda qara qanday kechar holim hijron va baxt o'rtasinda qancha azob chekib yorim siz dard bilan aytgan shuringizni biz o'ynab qo'ydik. Ana endi mana shu o'ynashda davom etamiz, raqsda davom etamiz. Ahror akam, hozir zerikib qoldim. Men ham raqsga tushsam, taklif qilsanglar deb aytib o'tiribdilar. Bo'ldi, hozir siz bob Ahror aka, bir sho'x taronadan davom etamiz. Mikrofonni berib turasizlar, siz ham o'tirib olmang. Ana endi birgalashib davom etamiz va qanday hayronamidi? Hayrona taronasini Fayzli jamoasidan Fayzli qilib ijro qilib beradilar. Fayzli ustozlar bilan birga. Toshbulat aka. Tayyor bo'lsak qani ketdik. Ashiqlar ko'p aylangan yo'llardan sen qaylardan qaray qo'ysam qayyarman qaramassan Aşıklar köp aylanğan, yolluktan sen kaylardan Karay oysan kayarman, karamazsan oynanman Gördüm kaldım hayranı, Mekke candan ayyara Duran kula düzeli, yabız kansın cayrana Gördüm kaldım hayranı, Mekke candan ayyara Duran kula düzeli, yabız kansın cayrana
شون که ماست فایزی جامعه‌ای هم رحمت خلیرس آخره که سیگه هم الله خدا رخصت چون تشکر از اون چون میگه از در نیفیلر دم رخصت که چی میشه کل ده نباشودم آنیه ده من شو اجرا نه خلیرس خوشحالانه دامی تریان خالد تبر چرا لی ترانه لر بار وش ترانه ن اجرا قلب برسنگیز خواز اون چرا قمن یاش کرر کل ده هر بیت خوشحالانه آرسته ده وش موضوع سنه سلام خسنه یاز پویار کل ده یانگه اون اش یاز پویار کل سبب بامو؟ اونا قصیم؟ یا شنا که یه پایین شد. شنا که یه پایین. حاضر در وقت تیار باشه قانه کت. Yaşırıngan hizmet ingizde Hüşyar turuş kerek hizmet ingizde Hatar var her biten gıybet ingizde Çerçemedingiz mi sohtelikten ey dost Hatar var her biten gıybet ingizde Çerçemedingiz mi sohtelikten ey dost Azaldan deydiler, azaldan azal Namert sohta dosttan, mert düşman azal Azaldan deydiler, azaldan azal Namert sohta dosttan, mert düşman azal Yetmey kaldı havada menga Ay körünmey kaldı semadan menga Hava yetmey kaldı havada menga Ay körünmey kaldı semadan menga Günah yasadingiz hatadan menga Çerçemedingiz mi sohtelikten Günah yasadingiz hatadan menga Çerçemedingiz mi sohtelikten ey dost Azaldan deydiler, azaldan azal Namert sohta dosttan, mert düşman azal Azaldan deydiler, azaldan azal Namert sohta dosttan مرد دشمن افزار مهربان من هم درد من
qachon g'amimni yemay charchamadingizmi soxtalikdan ey do'st iltimos hech qachon g'amimni yemay charchamadingizmi soxtalikdan ey do'st azaldan deydilar azaldan azal nomat soxta do'stdan mard dushman azal azaldan deydilar azaldan azal nomat soxta do'stdan mard dushman azal nomat soxta do'stdan mard dushman afzal nomard soxta do'stdan mard dushman afzal Afarin gap bo'lishi mumkin emas. Hozir mana shu ijro bo'lgandan so'ng Ahror aka siz ham jonli ijroda boshlovchilik qilasiz va birinchi navbatda sizga savolim o'zingiz bilasiz-ku holatni, sahnadagi holatni, mehmonlar bilan kelgan atmosfera, holat. O'zingiz o'ylaysiz, muxlislarga yoqyaptimi-ekan, yoqmayaptimi-ekan, tempni ko'tarishim kerakmi yo tempni sal tushirishim kerakmi degan bir fikr xayollar bo'ladi o'zingizda. Hozir nima deb o'ylaysiz? Bugungi dasturimiz qanday ketyapti? Yo'q, juda ham zo'r ketyapti, juda ham go'zal. Qo'shiqlar hammasi sara qo'shiqlar. Mana o'tirgan mehmonlarim sara mehmonlar. Eng zo'rlari. Eng zo'rlari. Yo, mazza qilyapman. Zo'r bo'lyapti o'zim ham mazza qilyapman. Biz ham mazza qilyapmiz va shu o'rinda sizga savolim, ya'ni o'zi odatda biz ijodkorlarni taklif qilganda, mehmonlarni taklif qilganda shaxsiy hayot haqida savol javob qilmaymiz. Oilasi va uni qaysir ma'noda o'tmishi. Lekin sizga hozir bir savol bilan yuzlanmoqchiman. Agar ruxsat bersangiz, bu shaxsiy savol. Bemalol. Beravering. Hozir mana ustozingiz, bizni ham ustozimiz G'oyibona Sanjarbek, sizni ham ustozingiz G'oyibona. Ustozga ahamiyat bergan bo'lsangiz, oldingi holatlardan hozirgi holatlar boshqacha. Ya'ni qaysir ma'noda ozib qolganlar, bizni uyaltiribdilar. Menimcha karateni boshlaganlar. Ha, yo'q, sportni boshladingizmi yoki boshqa sababi bormi buni? Yo'q, boshqa sabab bor. Endi ko'pchilik bilmasdi. Oxirgi paytlarda bu narsa, demak, ijtimoiy tarmoq orqali ma'lum bo'ldi. Men ancha yildan beri demak, qandli diabet kasali bilan og'rib, o'shanga qarshi kurashib kelayotgan edim. O'shanchidan oxirgi paytda ijodim ozgina susayib qoldi, yangi ko'rsatuvlar qila olmayotgan edim. Chunki bu shunaqa dard ekanki, o'zingiz bilan o'zingiz bo'lib qolar ekansiz. Birovga ayta olmaysiz qanaqa vaziyatda, qanaqa holatda ekanligingizni. Qanaqadir boshingizni bir ko'rinmas, qanaqadir bir tashvishlar, bir yo'q muammolar sizni asosiy ishdan chalg'itib turar ekanda. Endi juda ko'pchilik hayron bo'ladiki, Ahror aka siz quvnoq odam bo'lsangiz, har doim yaxshi kayfiyatda yursangiz, qanaqa qilib siz qandli diabet kasalini orttirib oldingiz? Mana Ulug'bek jonam yaxshi biladi, o'sha ozgina mashhurlikka erishganingizdan keyin talablar juda ko'payib ketadi sizga. Shunaqa odamlar bo'ladiki, mana biz endi baribir ko'ngilchan odammiz, hech kimga yo'q deya olmasdim-da. Bir yaqin qarindoshimni to'y xizmati bo'lib qoladi, yo'qda qanaqadir bir jiddiyroq, bir kattaroq odamni rahbari bir xizmati bo'lib qoladi, uni ham ko'ngilni olaman deysiz, buni ham ko'ngilni olaman deysizda, o'rtada chopib o'zingizni sog'lig'ingizni yo'qotib qo'yganingizni bilmay qolar ekansiz. Shunday vaziyatlar bo'lganki, o'sha abed paytida, tushlik paytida Farg'onada to'y xizmatda bo'lsam, kechqurun Jizzaxga yetib kelishim kerakda. Shunaqa paytlar bo'lgan. Yaxshi ham paytda radar badarlar yo'q edi. Hayotimizni xavf ostiga qo'yib, 170-180 haydab, o'sha keyingi xizmatga yetib kelish bo'lmasa iloji yo'q. Bo'lmasa iloji yo'q. Shunaqa vaziyat. Ana shu vaziyatlar menimcha meni qiynab qo'ydi. Men shu kasallik bilan ozgina og'rib qoldim. Lekin Xudoga shukur, o'sha davosi topilibdi. Lekin o'sha yaqin-yaqingacha endokrinologlar endi bu kasallik bilan bir umr yashash kerak, ya'ni o'sha dieta qilish kerak, vaqtida uxlash kerak, vaqtida dori qabul qilish kerak degan ko'rsatmalarni beradi, lekin ko'rsatmalarni bajarish iloji yo'q biz sohamizda. Bizning sohamizga hech ham iloji yo'q. Mana sizga bitta misolni aytib beraman-da, o'sha kasallikni yangi orttirgan paytimda dieta qiling dedi endokrinologim. Men dieta qilaman dedim, bitta to'yga borgandan keyin endi kechqurungi to'y ovqat yemayman deyapman endi o'zimga. Ovqat yemayman, dieta qilishim kerak. Choy ham ichmayapman, suv ham ichmayapman, haligi ishtaha ochilib ketib qolmasin deb. Qarangki, to'y degasi kuzatib o'tirgan ekanda shu narsani. To'y shunaqa chiroyli bo'ldi, fayzli bo'ldi, zo'r o'tkazdim. Oxirida hisob-kitobga kelgan paytda
pulni berishdan oldin to'yni egasi aytyaptiki, "Ha", deyapti. "Mana dasturxonimdan bir piyola choy ham ichmading, bir burda non ham yemading. Ha, sen kaza-kaza odamlarni dasturxonda o'tirasan-da, mani dasturxonimni mensimading-da", deyapti. "Men aytyapman, dieta, qanaqa dieta", deyapti. Juda ham yomon qabul qildiki shu dasturxondan bir piyola choy ichmaganimga, narsa yemaganimga. Tushunyapsizmi mana vaziyat qanaqaligini? Shuning uchun bu dieta qilish yoki bir qanaqadir dorilarni iste'mol qilish iloji yo'q bu narsa. İloji yo'q. Yana bir narsaning iloji yo'q, Ahror aka. Reklamani qaytarishni. Vaqtidan bermasam hozir men. Birinchilik razo bo'ladi. Bo'ldi, bo'ldi, bizda reklama. Hozir qaytamiz, ketib qolish yo'q faqat. Xo'p, ketdik. Azizlar, hammalarga yana bir bor xayrli kech tilab qolamiz, xayrli oqshom tilab qolamiz. O'ylaymizki, biz ko'rsatuvda o'zimiz bilan o'zimiz bo'lib qolmayapmiz. Tashqaridan ko'rgan siz aziz tomoshabinlar ham mazza qilib tomosha qilib o'tiribsizlar deb umidamiz, chunki suhbat ham o'z vaqtida bo'yapti. Qo'shiqlar ham, raqslar ham. To'g'rimi ustoz? Ustozning gaplari chala qolib ketuvdi, adashmasam. Shunaqa. Demak, o'sha qandli diabetga chalinganlik haqida gapirayotgan edim. Xayriyat, hozir davosi chiqibdi, ya'ni o'sha operatsiya yo'li bilan bu narsani oldini olsa bo'lar ekan. O'sha Andijon shahrida Sehat degan bir klinika bor ekan, shu yerda operatsiyani boshimdan o'tkazdim. Fursatdan foydalanib mani tuzatgan, davolagan xaloskorlarim, doktorlarga rahmat aytmoqchiman. Ulug'bek Ibragimov, Akrom aka sotib oldi, Shavkat Rasulovichga rahmat aytmoqchiman. Mana shu insonlarni yengil qo'li bilan, avvalambor Alloh albatta yengil qo'li bilan shu darddan qutuldim. Mana hozir endi ozish jarayoni ketyapti. O'sha Rahimjon o'sha gap. Lekin sezilgan aka. O'sha gap. Sizlarni uyaltiraman. Biz sezilgan duomiz ustozim bu yerga qarab. Yo'q, yosharib. Aytadi, yildan yilga kimdir qarisa, ustoz yosharyapti. Ko'sta emasmi? Yo, bir xilda aytadiki, Ahror aka, ozmi, ozib ketsiz, ali sizdagi xarizm yo'qolib qoladi, deyapti. Lekin sizga yarashmaydi. Yangi ampulada chiqaman, xudo xolasa. Biz kutamiz Ahror aka va imkon shuni qaytarsangiz ham mayli. Endi oldin semizlik bilan olgan bo'lsam, endi ozg'inlik bilan olaman. Gap bo'lsin, hukumat. Ana endi mana shu kayfiyatda davom ettirgan holatda Ahror aka, biz hamisha xursand bo'lamiz sizni ijodingizni ko'rib, kuzatib va shu o'rinda Ulug'bekjonga yuzlanamiz va qo'shiqlar ketma-ketligini davom ettirgan holatda bu ijodkorimizni har doim tutib bo'lmaydi, Ahror aka ham har doim uchratib bo'lmaydi. Chunki bu yog'iga to'y xizmatlari boshlandi, bir kun qarasang Samarqandda, bir kun qarasang Xorazmda bu ijodkorlarimiz, bir kun qarasang Fayzli jamoasi Qashqadaryoda, bir qarasang boshqa viloyatda Buxoroda. Hozir qo'shiqlarni ko'paytiramiz. Bir qarasang qaromaysan. Ana endi Ulug'bekjon, sizdan qanday tarona eshitamiz? Degan taronani. Biz ikkimiz. Biz ikkimiz. Qani marhamat, biz ikkimiz. Eshitamiz hammamiz. Ay, eshitadigan. Ko'zlaringdan tomchilar yoshlar. Hijron dilda o'yinin boshla, azoblarga berib bardoshlar. Sog'indim deb qachon aytasan, aytgin qancha kutarman yana. Xarob bo'ldi ahvolim qara, men tomonga kelib birgina. Qoldi germanlarda biz ikkimiz, bo'ldi xazon
so'zing bo'lmasdan armon sog'indim deb qachon aytasan aytgin qancha kutarman yana xarob bo'ldi ahvolim qara men tomonga kelib bir kela sog'indim deb qachon aytasan qoldik armonlarda biz ikkimiz bo'ldi xazon o'ldi ketdi sevgimiz armon gilam arzon gilam mehrisiz Yine bitti işteylik. Kaysi yedi? Bitti. Dost hakkında uzunuzu icattan. Kıyamız. Muhalliflik. Üstazı. Kuşkularını etkendik artist loyakası da uzunlardan sorup. Yine uzunuzdan ilhamlanıp dost hakkında kuşk kıyamız. Eğer ruhsat besiyle, hadi veremiz. Ruhsat veremiz mi akhara ki? Hanım arkamak. Küysen kim dost degenden Kaddin bularken keman Ming azablar kilgeneden Şu yaman şu yaman Yaningda tuzing tatsa So'ng barib siring satsa Aytgan sözler batsa Şu yaman şu yaman Dost dedim tilim küydü Ağrıdı dilim küydü Çayıma zahar kuydu Şu yaman, şu yaman, şu yaman Dost dedim dilim küydü Ağrıdı dilim küydü Çayıma zahar kuydu Şu yaman, şu yaman, şu yaman Tashvishli damlar yo'qladi bir-bir g'amlar qochdi menman deganlar shu zamon shu zamon keldi tashvishli damlar yo'qladi bir-bir g'amlar qochdi menman deganlar shu zamon shu zamon dost dedim tilim kuydi og'ridi dilim kuydi choyima zahar quydi shu yomon shu yomon shu yomon dost dedim tilim kuydi og'ridi dilim kuydi choyima zahar quydi shu yomon shu yomon shu yomon Qanchalar ardoq do'stga edimda chanqoq teng emas ekan barmoq shu yomon shu yomon bo'ldi bir hikmat bari bag'rimni yulganlari tig'i
ekan kulgulari shu yomon shu yomon do'st edim tilim kuydi og'ridi dilim kuydi choy emas zahar quydi shu yomon shu yomon shu yomon do'st edim tilim kuydi og'ridi dilim kuydi choy emas zahar quydi shu yomon shu yomon shu yomon shu yomon shu yomon Ahmad gap bo'lishing kimmas zo'r va bugun efirimiz juda ham yomon ekan lekin rostdan shu efir tugab qolishi ham shu yomonda shu yomon shu yomon lekin shu yomon va biz har doimgidek ya suratlaringizni chiqarib biz oldingi davrga qaytib kelamizda hozir ya'ni biz muzeyimiz bor Salom Show muzeyi mana shunga dastxatlaringizni qo'yib berasiz bizni muzeyda bu qoladi va oldingi hayotni ya'ni tiklamoqchimiz oldinlar bo'lardi dastxatlar qo'yish shunaqa hozir rasmga tushay deydi rasmga tushadi xuddi siz u bilan tushgandek tushadi instagramga отметка qilib qo'yadi xuddi siz u bilan tushgandek mundoq qo'lingni mundoq qilib qo'yadi va shu o'rinda bizning hamkorlarimiz doimgidek biz bilan birga yelkama yelka mana shu Salom Show uchun harakat qilib kelyapti rivojlanish uchun qolaversa Salom Show nafaqat Salom Show RTV telekanalini yanada rivojlanishi uchun o'z hissasini qo'shib kelayotgan hamkorlarimiz Ahmadchoy savdo belgisi qolaversa Arlida mebellar saloniga ham o'z minnatdorchiligimizni bildirib qolamiz albatta biz bilan birgalikda hamkorlik qilayotganingizdan xursandmiz va bardavom bo'lsin deymiz boshqa yurtdoshlarimizga ham mana shu Ahmadchoyni qolaversa Arlida mebellarni tavsiya etamiz juda ham zo'r juda ham sifatli va shu o'rinda sovg'alarimiz bor Ahror aka marhamat Ahmadchoy savdo belgisidan sovg'a Ulug'bekjon marhamat xush kelibsizlar studiyalarda qo'shiq yozayotgan paytingizda choylarni damlab bemalol Arlidada o'tirib ustoz mana siz ham sog'liqni tiklash arafasidasiz har doim sog' bo'ling turib gapirish kerak har doim sog' bo'ling o'sha paytlarda mana choylarni ichib bizani eslab o'tirishingizni so'raymiz ustoz umringiz uzoq bo'lsin sizlarga ham rahmat kattakon taklif uchun maza qildim yayradim yoshardim sizlar bilan kuch oldim xush kelibsiz Salom Show'ga omad doim shunaqa yosharib yuring biz ham xursandmiz Ulug'bekjon fikrlar albatta Renaissance TV'da sizlar bilan ko'rishib turganimizdan muxlislar bilan ko'rishib turganimiz juda ham xursandmiz to'g'risi kutmaganda maza qildim rahmat ko'rsatuv yoqdi sizga do'stlarimizga sovg'a fayzli jamoasi siz ichib ketarsiz va shu o'rinda to'y kuni ishchi va barcha yurtdoshlarimiz yana bir bor a'lo kayfiyat tilagan holatda xayrlashib olamiz xayrlashamiz qattamanmi hamma joyda aziz do'stlar aziz yurtdoshlar har doim sog' bo'linglar salomat bo'linglar yuzingizdan kulgu tabassum hech qachon arimasin keyingi ko'rsatuvlarimizda yana ko'rishguncha sog' bo'linglar deymiz hech qachon kasal bo'lmanglar har doim sog' va salomat bo'lib yuringlar Sanjarbek demak aziz yurtdoshlar aziz tele tomoshabinlar RTV Salom Show ko'rsatuvining maqsadi sizlarni ozgina bo'lsa ham kayfiyatingizni ko'tarish agar ozgina bo'lsa ham kayfiyatingizni ko'targan bo'lsak demak biz o'z maqsadimizga yetgan bo'lamiz sizlar bilan Rahimjon Zanjar G'ulomov Ahror aka Ulug'bek aka Toshpolat aka Isabek va Fayzli jamoasiga ham alohida rahmat kayfiyat uchun mana shunaqa ijod uchun siz ham nimadir deng rahmat sog' bo'ling ustozlar hamma niyatlariga qo'shilaman hozir borib tagovarnomaga olib bizga shunaqa bo'ldi mana hozir aytdilar mana choyni ichib ketinglar deb sog' bo'ling rahmat doimiy mana shunaqa ijodlarimizni muxlislarga taqdim etishda davom etamiz biz esa ko'rishguncha deb qolamiz xayrlashinglar sog' bo'linglar